Do'stlar, menga ring beringlar, ring. Oktagon liga. Do'stlar, sizlarga bitta zo'r joydan chek topib berdim. Mana shu ko'rib turgan jamiki borib mevali daraxtlar yaqinda meva qilargan shoptolar bilan o'ray deyaptilar. Do'stlar, sizlarga chek topib berdim. Hozir biz Varjay chek degan joyga yetib kelganmiz. Bu yerda ko'rib turgan hamma joylaring 20 sotiga chiqadi deyapti. Dokumentda muammo yo'q deyapti. Lekin deyapti biz o'lchaganimizda 20 sotidan chapcha oshib chiqqan deyapti, lekin 20 soti deyaptilar. Hali batdan, suvdan, suvetdan muammo yo'q ekan, lekin yaqinda gaz kelgan ekan. U ham endi eslamasa kerak qachon kelganini. Ko'rib turgan cheklarini narxini, sotigini deyaptilar. 2,5 ming dollar. Aka, dedim, bosh xotirim 2,5 mingcha qimmat aka. Desam, uka 2,5 mingdan chapcha tushib beraman dedilar. Chegarasi mana shu beton quyilgan joy chegarasi, mana mayatda beton chegarasi. Ko'ryapsizlar, mana shu 20 soti deyaptilar. O'lchaganimiz 21 soti chiqyapti deyaptilar. Lekin mana meva daraxtlari deyapti, alohida deyaptilar, kelishilgan holatlarda deyaptilar. Agar deyaptilar, xolasa deyapti, daraxtlari bilan olaman desalar deyaptilar, kelishilgan holatda deyaptilar. Yo'q, shuni chekda o'zini olaman desalar 2,5 mingdan deyapti, tushib beraman deyaptilar. Gaz suvdan muammo yo'q deyaptilar. Tayyor qilib agatlar olib yerlar haydatib bergan. Xolasalar meva qilib olsan ham, xolasalar yong'oq qilib olsan ham, xolasalar kartoshka qilib olsan ham bo'laveradi. Holat zo'r. Manzilini aytdim sizlarga, Varjay chek degan joyda ekan. Narxini ham aytib o'tib ketdim. Mana shu videoda xudo shunaqa chek olaman degan do'stlarni tashlab beringlar. Obuna bo'lish esdan chiqmasa, haqiqatan narxi arzon bo'lsa, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Dokumentdan umuman muammo yo'q deb, borib notariusda sanoqlaslar bilan deyaptilar. Sog' bo'linglar.